Mehnat jarayonlarining xalqaro standartlar asosida olib borilishi eng avvalo xavfsizlik va sifatni ta'minlashda muhim o'ringa ega. Ayni mezon Olmaliq kon-metallurgiya kombinatining ishlab chiqarish jarayonlarida ham ta'minlangan. Kombinat boshqaruv raisi tomonidan 2022 yil iyunda tasdiqlangan kadrlar malakasini oshirish va qayta tayyorlash to'g'risidagi nizomga asosan joriy yilning 25-29 mart kunlari tarkibiy bo'linmalar rahbarlari uchun o'quv kursi tashkil etildi. Kurslarda standartlashtirish bo'yicha xalqaro tashkilot ISO Federatsiyasining 45001/2018 talablari asosida sog'liqni muhofaza qilish va xavfsiz mehnatni ta'minlash mavzuida darslar olib borilmoqda. Ta'kidlash kerakki, har bir rahbar va mas'ul mutaxassislar xodimning xavfsiz mehnatda faoliyat olib borishiga javobgar sanaladi. Shu bois ham o'quv markaziga nodavlat ta'lim muassasasidan tashrif buyurgan yuqori malakali mutaxassis o'qituvchilar 30 soatga mo'ljallangan kurslarni 46 nafar rahbarlar va ijro apparati bosh mutaxassislari uchun olib borishmoqda. Kurslar yakunida qatnashchilarga maxsus sertifikatlar topshiriladi. Kombinatda nafaqat malaka oshirish, balki xodimning kasbiy ko'nikmalarini baholash amaliyoti ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu borada o'quv markazi tarkibidagi malakani baholash markazi tomonidan bo'linmalarda sinov jarayonlari olib boriladi. Ulardan biri markaziy ta'mirlash mexanika zavodi muhandis texnik xodimlari uchun tashkil etildi. Suq savdoga bo'lishmoq, masalan, Kasbiy malaka va bilimlar 3 bosqichda baholandi. Dastlab mehnat muhofazasi bo'yicha ko'nikmalar test savollari orqali imtihon qilingan bo'lsa, intellektual savollar yordamida qatnashchilarning rahbarlik qobiliyati tekshirildi. Shuningdek, suhbat davomida xodimlar faoliyati tahlil etildi. Sinov jarayonlari o'quv markazi, malakani baholash markazi, sanoat xavfsizligi va mehnat muhofazasi bo'limi, Olmaliq kon texnika inspeksiyasi, ijro apparati, bosh texnolog, energetik va mexanika xizmatlari mas'ullari va mutaxassislari tomonidan olib borildi. Bu kabi vazifalarning o'z vaqtida va natijali tashkil etilishi xodimning mehnat jarayonlaridagi malakasi va bilimini yanada mustahkamlash uchun ko'mak bo'ladi.